Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga beton мешалка larimiz yetib keldi. 200 litrlidan boshlanib 240 litrligacha modellarda mavjud. Aravali мешалка larimizdan ham kelgan. 200 litrli varianti va 240 litrlisidan mavjud. Balonlari широкий holatda aravali мешалка larimiz keldi. Yangicha modelida bo'ladi. Мешалка larimiz 240 litrlilardan boshlab 200 litrlilargacha bor. Videoni oxirigacha kuzatib borsalaring, to'liq holatda narxlari bilan va ishlatib tekshirib beramiz. Ko'rishlaring mumkin, beton мешалка miz 240 litrli modeli, materiallari o'ta qalin. Ikki aravalar bemalol ikki arava beton yoki щебень larni aralashtiraveradi. Temir шестерня li bo'ladi. Шестерня lari plastmassa variantidan emas, temir шестерня ligidan bo'ladi. Ichida aylantirib beradigan barabani ikkitali bo'ladi. Bunda qo'yilmagan ekan, hozir qo'yilganini ko'rsatamiz. Aylantirib beradigan barabanlari ikkitali, mana o'ng tomonda va chap tomonda bo'ladi. Motorlarga keladigan bo'lsa, 240 litrlilarni motori 950 vatt, ya'ni 1 kilovatga yaqin bo'ladi. Оборот i esa, hop, 1500 оборот bo'ladi. Ishlashini ko'rsatamiz. Tok ulab qo'yganmiz, 220 volt tokda ishlaydi. Включатель i bo'ladi. Включатель bosilsa, мешалка miz ishga tushadi. Mana shu holatda aylantirib beraveradi. Ovozlari umuman yo'q deyarli. Mana shu holatda aylantiriladi. O'zini aylantiradigan barabanlar qotiriladi. Bemalol ikki arava betonni tayyorlab turib ishlasalaring bo'laveradi. 360 gradusga aylantirsalaring bo'laveradi. Mana o'zini pedali bor. Bitta bosib turib, xohlasalaring o'ng tomonga, xohlasalaring chap tomonga aylantirib ishlatishlaring mumkin bo'ladi. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, do'konimizda mavjud. Мешалка larimiz o'chirib qo'yamiz. O'chirish esa qizil включатель bosiladi, avtomatik o'zi o'chadi. Narxiga keladigan bo'lsak, 2 million 900 ming so'mdan 200 litrli мешалка larimiz, 240 litrli мешалка larimiz esa 3 million 600 ming so'mdan, garantiyalari 6 oyga mavjud. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforda joylashgan qurilish texnikalar do'koni. Aravali мешалка larimiz narxi esa kichkinasi 2 million 3 million 900 ming so'm, kattasi esa 4 million so'm. Bularni materiallari qalin, boshqacha materiallarda bo'ladi. Motorlari ham 2 kilovat, 100% mis отмотка motorlar bilan jihozlangan. Garantiyalari bor 6 oy. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yaverasizlar. Qurilish texnikasiga taalluqli barcha turdagi texnikalarimiz bizda mavjud.